Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlarimizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqun. Programmada vatanimiz Sharq Turkiston va dunyoda bo'layotgan kun tartibidagi xabarlarni huzuringizga sunishtirishimiz qanamsiz diqqatinglar ekranimizda bo'lsin. Xi Jinping Xitoyni parchalovchilarni hukm talqon qiladiganligini bildirib, propoza qildi. Xitoy raisi Xi Jinping o'tgan haftaning oxiri Nepalni ziyorat qilganda Tayvan, Tibet, Uyg'ur va Hong Kongliklarni ogohlantirib, Xitoyni parchalashga uringan har qanday kishining hukm talqon qilinadiganligini ta'kidladi. Xi Jinpingning bu so'zlarini 3 milliondan ko'proq Uyg'ur lagerlarga qamalgan Hong Kongdagi Xitoyga qarshi norozilik harakati bostirilayotgan bir mezgilda Nepaldek nurg'un Tibet musofirlarining panohgohi bo'lgan bir davlatda qilishi xalqaro taratqularning alohida diqqatini qo'zg'adi. Xinhua agentligining xabar qilishicha, Xi Jinping 13 oktyabr Katmanduda Nepal bosh ministri Sharma Oli bilan ko'rishganda Xitoyni parchalashga uringan har qanday kishi hukm talqon bo'ladi. Xitoy xalqi bu xil urinishni qo'llagan har qanday chet el kuchlarining uxlamay tush ko'rayotganligini ularning samiga soladi dedi. Xi Jinpingning bu qatimgi ziyorati Beijing rejimi Nepaldagi Dalay Lama tarafdorlarini, Tibet musofirlarini va lamalarini kontrol qilish haqida Nepal doiralariga qattiq besim ishlatayotgan bir mezgilda elib berildi. Halbuki Nepal bosh ministri Sharma Oli Nepalning bir Xitoy prinsipini qo'llaydiganligini bildirdi. Ma'lum bo'lishicha, navbatda Nepalda 20 mingdek Tibet musofiri bor bo'lib, har yili 2500 dek Tibet musofiri Nepal orqali chegaradan qonunsiz o'tib, Hindistonning Dharamsala rayonidagi Tibet ruhoniy dohisi Dalay Lamani tavob qilishga boradi ekan. Xi Jinping bu qatimqi 2 kunlik ziyoratida Nepal bilan temir yo'l qurilishini o'z ichiga olgan ul aslahalar qurilishiga aloqador bir qator kelishimlarni imzolagan. İki taraf yana o'zaro tutqunlarni almashtirish kelishimi imzolashning mumkinchiligi haqida so'zlashgan. Xitoy rejimi uzun yillardan beri Nepal bilan tutqunlarni almashtirish kelishimi imzolashni talab qilib kelgan bo'lsa-mu, lekin Nepal bu talabni rad qilib kelgan edi. Xitoyning Toshqo'rg'on noyasiga aerodrom selish plani diqqat qo'zg'adi. Xitoy rejimi Sharq Turkistonning Tojikiston, Afg'oniston va Pokistonga chegirdosh muhim strategik o'ringa joylashgan Toshqo'rg'on noyasiga aerodrom selishni qaror qildi. Xitoyning Pamir egizligidagi tojiklar markazlik o'ltiraqlashgan bu yiroq nohiyaga aerodrom selish planining maqsadi kuzatuvchilarning alohida diqqatini qo'zg'amoqda. Texi yaqinda Xitoy doiralari Tojikistonning Toshqo'rg'onga chegirdosh Hilal Ay rayonidagi Gorni Badaxshan oblastida harbiy baza qurganligi, mazkur bazaning Sharq Turkiston Tojikiston chegarasiga 30 kilometr, Tojik-Afg'on chegarasiga 14 kilometr keldiganligi oshkorlangan edi. Mana endi uning mazkur bazaga bir qancha 10 kilometr keldigan joyga aerodrom selishni qaror qilganligi ma'lum bo'ldi. Tangritog to'rining xabar qilishicha, Xitoy Davlatlik islohot va taraqqiyot komiteti 12 oktyabr kuni o'zining to'rida mazkur organning Sharq Turkistondagi Toshqo'rg'onda aerodrom yasash qurilishining mumkinchiligi haqida dokumentni tasdiqlaganligi, 1 milliard 630 million yuan mablag' selib, Toshqo'rg'onga aerodrom selishga qo'shilganligini bildirdi. Xabarda Toshqo'rg'on aerodromining qurilishi Qashqar viloyatining umumiy qatnash transport sistemasiga foydali ekanligi, bu shu joyning qatnash sharoitini yaxshilab, qutqizish ishlariga kafolatli qiladiganligi, rayonlar orasidagi ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotning qadamini moslashtiradiganligi ilgari surildi. Xitoy rejimi buning oldida Toshqo'rg'on noyasidagi nurg'un namrat tojik, Uyg'ur dehqon chorvachilarini qutqizish nomida Qashqarning ichki qismidagi joylarga yo'tkigan edi. Xitoy taratqullarining xabarida qayd qilinishicha, aerodromning asosliq qurilishi 45 metr kenglikdagi, 3800 metr uzunlikdagi bir uchish yo'li, 3000 kvadrat metrlik bir yo'lovchilar zali, bir munar va 800 kvadrat metrlik bir aviatsiya binosi qatorliq aslahalarni o'z ichiga oldi ekan. Analizchilarning faraz qilishicha, doirlar mazkur aerodromni vaqti kelsa harbiy ishlarda ishlatish maqsadida qurmoqda ekan. Meral Akşener xonim Erdo'g'anni Uyg'urlarga ega chiqishga chaqirdi. Bugun 15 oktyabr Turkiyadagi muxolifatchi partiyalardan biri bo'lgan İYİ partiya raisi Meral Akşener xonim parlamentdagi nutqida yana Uyg'urlarni tilga oldi va hukumatga shundaqla Erdo'g'anga xitob qilib, dunyodagi nurg'un ishlarga, mazlumlarga, Suriya masalasiga ko'ngil bilgan, Afrikaga millionlarcha pul xarjlagan bo'lsa-mu, ota tuproqlarimizning insonlari nima qilyotidi demadi. Xitoy zulmida ingravotgan Sharq Turkistonning faryodiga quloq solmadi deganlarni bildirib, hurmatli Erdo'g'an, untuma, quyosh sharqdan yuksaladi,
Farg'onadan, Urumchidan, Toshkentdan, Olmaotadan, Beshkekdan yuksiladi. Türk dünyasının tunji bomdod namozi a'zolari u yerlarda o'qiladi dedi. Va hozir kechikib qolgan bo'lsangmi, burun aytganimizdek yuzingni quyoshga qaratqin. Yuzingni Türk dunyosiga, Türk birligiga, Türklarga qaratqin, hurmatli Erdo'g'an degan so'zlar bilan rais Erdo'g'anga xitob qildi. Suriye problemine ortak oldu. Afrika'nın içlerine daldı, milyarlar harcadı. Ama bir gün bakıp da Türkler ata topraklarımızın insanları ne yapıyor demedi. Çin zulmünden inim inim inleyen Doğu Türkistan'ın çığlığını duymadı. Sayın Erdoğan, unutma, güneş doğudan yükselir. Fergana'dan, Urumçi'den, Taşkent'ten, Almata'dan, Bişkek'ten Türk dünyasının ilk sabah ezanları oralarda okunur. Ne demiştik 2018 seçimlerinde? Yüzünü güneşe dön Türkiye. Şimdi geç kalmış olsam da yüzünü güneşe dön Sayın Erdoğan. Yüzünü Türk dünyasına, yüzünü Türk birliğine, yüzünü Türkiye dön Sayın Erdoğan. Xitoy 6-7 yoshlik Uyg'ur bolalarini ichkiridagi maktablarda o'qitishni o'ylashmoqda. Xitoy Ma'rif ministrligining Xitoy o'lkalariga yo'tkab o'qitilayotgan Uyg'ur bolalarining yosh cheklamasini to'vallatib, 6-7 yoshlardagi bolalarni yo'tkab o'qitishni planlayotganligi ilgari surilmoqda. İtaliyadagi Zimiston nomli to'rbatning xabarida ilgari surilishicha, bu planning maqsadi Uyg'ur bolalarini xitoylashtirib, ularning urf-odat va yemak-ichmak odatlarini kichikidan boshlab o'zgartirish ekan. Xabarda navbatda Xitoy rejimining eng kichiki 14 yoshdagi Uyg'ur bolalarini Xitoy o'lkalarida haqsiz o'qitayotganligi, buning kishilarda bu xil imtiyozning orqasidagi maqsad nima degan savol paydo qilganligi ta'kidlandi. Xabarda qayd qilinishicha, Liaoning yezi egilik kasbiy texnika maktabining bir yetakchisi bu planning orqasidagi maqsad haqida to'xtalib, buning Xitoy rahbarlarining dono fikri ekanligi, bu ularning xitoylashishini ilgari surib qolmay, ota-onalarining chatoq terishining oldini oladiganligi, ularning bolalarining ichkirida Xitoylar bilan birga yashab, isyon ko'tarishga petinolmaydiganligini bildirgan. Xabarda qayd qilinishicha, navbatda Liaoningdagi mazkur maktabda 500 ga yaqin Uyg'ur qozoq bolalar o'qiyotgan bo'lib, ular qattiq kontrol qilindi ekan. Xabarda ilgari surilishicha, Xitoyning boshqa o'lkalaridagi Uyg'ur o'quvchilarining ahvoli Liaoningdagilar bilan o'xshash ekan. Tianjindagi bir Xitoy yetakchi o'qituvchisi Uyg'ur o'quvchilar haqida to'xtalib, Uyg'ur bolalar o'qituvchisi va Xitoy o'quvchilari bilan aloqa qilish jarayonida ularning turmushga bo'lgan tunishi, qimmat qarashi, masalalarga qanday hukm qilishining ta'siriga uchraydi. Bu o'quvchilar yurtlariga qaytib borgandan keyin Kompartiyaning rahbarligini qabul qiladi va uni qo'llaydigan bo'ladi degan. Xitoy Amerika Avam palata a'zosi Shon Patrik Maloniga viza berishni rad qildi. Xitoy rejimining Amerikaning Cumhuriyetçiler Partiyasidan bo'lgan Avam palata a'zosi Shon Patrik Maloniga viza berishni rad qilib, uningga agar Tayvanni ziyorat qilish planidan voz kechsa, ondan viza beradiganligini bildirgan. Shon Patrik Maloni 13-oktyabr kuni Wall Street Journal gazetida maqola e'lon qilib, Xitoyning bu harakatini qaqti-so'qtilik qilish deb aybladi. Uning maqolasida ilgari surishicha, Xitoy rejimi Tayvan masalasida bu xil mantiqi bilan harakat qilib qolmay, Hong Kong va Uyg'ur masalalarida bu xil mantiqi bilan harakat qilmoqda ekan. U Beijing Davlat Majlisini ani topmoqda sarlavalik maqolasida Xitoyning Tayvanni besishdek ahmoqona qilmishi Amerika Davlat Majlisida Tayvanga bo'lgan qo'llashni texmo kuchaytirganligini ta'kidlab, o'zining kelgusi bir qancha oy ichida Davlat Majlisida Amerikaning Tayvanga bo'lgan qo'llashini kuchaytirish uchun harakat qilganligini bildirdi. Shon Patrik Malonining bildirishicha, Xitoy taraf Amerika Davlat Majlisining Avam palata a'zosi Malonini o'z ichiga olgan vakillar o'mikiga viza berishni rad qilgan. Malonining bildirishicha, Xitoy taraf uning Tayvanga planlagan ziyoratini bekor qilishini, shundaqla bayonot e'lon qilib, Beijingning bir Xitoy prinsipini qo'llaydiganligini bildirishi. Shunda qilsa, ondan uningga viza beradiganligini bildirgan. Lekin Maloni Xitoyning talabini rad qilgan. U maqolasi yana xalqarada Tayvanni cheklashga urinib kelayotgan Xitoyning Hong Kongdagi norozilik harakatlarida, shundaqla Sharq Turkistondagi Uyg'urlarni qonunsiz tutqun qilish masalalarida o'xshash mantiqi bilan harakat qilayotganligini ta'kidladi. U Hong Kong namoyishchilarini va Uyg'ur tutqunlarini kamsitib kelayotgan Xitoy tashviqoti
Xitoy fuqarolaridagi milliyatchilikni ulg'aytib, Kompartiyaning siziqida mangmagan Amerika korxonalarini boyqut qilishga rag'batlantirmoqda degan. Zumrat Davud Xitoy o'ch olsa-mu haqiqatni so'zlaydiganligini bildirdi. Xitoy rejimi taratqulardan yer shari vaqti kelsa 13-oktyabr kuni lager shohidi Zumrat Davudning aksi Abduxalil Davudning o'z singlisi Zumrat Davudning bayonlarini inkor qilib bergan videolik bayonotini e'lon qildi. Xitoy rejimi mazkur videolik bayonot orqali Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeoni Uyg'urlar haqida fitna ig'vo tarqatdi deb hujum qildi. Hozir Urumchi Yangi rayonidagi mehmon kutish yo'li mahalla komitetida darvozaman bo'lib ishlayotgan Abduxalil Davud Zumrat Davudning cho'ng aksi bo'lib, yer shari vaqti kelsa o'zining mazkur xabarida Kovi Show nomli Xitoycha ijtimoiy taratquda tarqatilgan Abduxalil Davudning videolik bayonotini paket sifatida ishlatgan. Abduxalil Davud mundaq degan: "Singlim azaldan majburiy tarbiyalashga bormagan, majburiy tug'ut cheklash operatsiyasini qildirmagan. U baliyatqi o'smasi bo'lib qolib, o'z ixtiyorligi bilan doktorxonaga berib, operatsiya qildirgan. Amerika ministri Pompeo apandi, siz rost gap qilsangiz, singlim Zumrat Davuddan foydalanib, yolg'on gap to'qimagan bo'lsangiz, bizning xotirjam turmushimizga daxli yetkazmagan bo'lsangiz." Bu video e'lon qilingandan keyin Erkin Osiyo radiosining ziyoratini qabul qilgan Zumrat Davud 12-oktyabr kuni dadasining shundan bir kun ilgari vafot bo'lganlik xabarini bir Xitoy qo'shnisi orqali bilganligini, musibat ichida turibmi oilasidan hol so'rayolmay turganida akasining bu videolik bayonotini ko'rib intayin bearam bo'lganligini, shundaqla dadasini Xitoyning besimlariga bardoshlik berolmay bu dunyodan ko'z yumdi deb o'ylab qattiq azoblanganligini bayon qildi. Zumratning aytishicha, video elingan uy uning akasi Abduxalil Davudning uyi ekan. Ammo bu videoning majburiy elinganligi bir qancha tarafdan chinib qolgan. Ya'ni videoning o'lchamlik, midirlamay elinishi uning odatdagi telefonda elinmaganligi va tayyorlik bilan suratga elinganligini ko'rsatib beradi ekan. Ikkinchi tarafdan uning akasi hech qachon ijtimoiy taratqularni yoki applarni qo'llanmaydi ekan. Uningdan boshqa akasining bu so'zlarni qilishga majburlanganligi uning ishlatgan so'z iboralaridanmi aniq bilinib turgan. Zumrat bu haqda izohat berib mundaq dedi: "Akam mening ismimni eg'iziga elib turib, baliyatqu bo'g'dirish degandek so'zlarni qilibdi. Men anglabmi rohatsiz bo'lib ketdim. Akam o'z singlisi haqida gap qilib, bundaq so'zlarni eg'iziga elishi mumkin emas. Chunki aramizda kuchlik aka-singillik padishab bor. Biz axloqliq oilada o'sdik. Aka-singillar ara hatto to'y, degandek gaplarni og'zimizga ololmaymiz. Men buni anglab shuncha azoblangan yerda mushu gaplarni qilishga majburlangan akam qanchalik azoblangandi deb ichim og'rib ketdi." Zumrat bu videoning akasining hamda boshqa oila a'zolarining Xitoy rejimi tarafidan ig'ir besimlarga uchirganligining bir isboti ekanligini ilgari surdi. Chunki u buningdan bir qancha oy ilgari mahalla soqchilarining qaytib kelish haqida telefon orqali tahdid qilishiga uchirgan ekan. Soqchilar yana yangisi orqali uningga besim ishlatgan ekan. Zumrat Davud so'zda yana ilgari lagerning ich yuzini pash qilgan Mehrgul Tursunning so'zlarini yolg'onga chiqarish uchun Xitoy rejimi uning opasini so'ziltib, Mehrgulning bergan guvohliklarini yolg'onga chiqarishga uringanligini bildirdi. Zumrat Davud Xitoy doiralari Mehrgulning guvohliklariga qarshi tashviqot elib berayotganda Urumchida bo'lib, u ayni vaqtda mahalla komitetining ommani Mehrgulning yolg'onchiligini ayblab, undidarda uchur tarqatishga majburlaganligini bayon qildi. Zumrat xalqaro matbuotlarda lagerlarni pash qilgandan keyin o'ziningmi o'xshashla Xitoyning o'ch elish obyektiga aylanganligini, oilasiga besim paydo bo'lganligini his qilgan bo'lsa-mu, ammo haqiqatni anglitishdan yonmagan. U Xitoy rejimiga savol qo'yib, "Mening aytganlarim yolg'on bo'lsa, ajiba shuncha qudratli Xitoy rejimi mening o'sma kasal bo'lib operatsiya qilganlik isbotini ko'rsatolmabdi. Ammo men har qanday o'rinning tekshirishiga tayyor" dedi. Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeo 9-oktyabr kundagi so'zida Uyg'urlar haqida to'xtalib, Zumratning beshidan o'tkazgan zulmlardan misol qilib, Xitoy rejimining Xitoyning g'arbidagi Uyg'ur qatorliq musulmonlarga yurgizayotgani g'oyat zo'r kishilik huquq dafsandichiligidir degan edi. Xitoyning zulmi sababli Qozog'istonga qochgan 2 qozoq qo'lga olindi. Bir necha kun burun Xitoyning zulmi sababli 5 kun piyoda mengib Qozog'istonga berib panohlik tilagan Kaskar Musaxon va Muragar olim o'g'li Xitoyning Sharq Turkistondagi inson qalbidan chiqqan jinoyatlar haqida axborot yig'inlarida guvohlik berayotgan va xalqaro taratqularning ziyoratini qabul qilib kelgan edi.
Tünügün ular Qozog'istondagi ko'chmanlar ishxonasiga iltimos uchun borganda davlat bexatarlik soqchilari tarafidan tutqun qilinib, harbiylar qo'g'dayotgan bir binoga nazarband qilingan. Otyurt kishilik huquq tashkiloti bu vaqtda ma'lumot berib, tushdan keyin soat 3 gacha hech kimning ko'rishiga yo'l qo'yilmaganligini, soat 3 dan keyin faqat advokati bilan ko'rishishga ruxsat qilganligini bildirdi. Navbatda bu vaqtda davomli uchur egallanmoqda. Balalar lageridagi yurakni ezadigan ichki ahvollar oshkorlandi. 14 oktyabr ijtimoiy uchur vositalarida ko'plab tarqalgan balalar lageriga oid sinliq ko'rinishlar yuraklarni ezdi. Mazkur sin Xitoy tajovuzchilari tomonidan lagerlarga qamalgan millionlagan Sharq Turkiston xalqining egichaqsiz qolgan farzandlarining balalar lageridagi ko'rinishi bo'lib, Xitoy tajovuzchilari bu lagerlarga so'ygu farishtalar bog'chisi degandek chiroyli ismlarni qo'yib olgan bo'lsa-mu, amaliyotda bu chiroyli nomlar orqasida 21-asrdagi madaniyatlik jamiyatga yot bo'lgan qora o'ngkurning yoshiringanligi oshkor bo'lmoqda. Lagerdagi bolalar 5 yosh atrofida bo'lib, bolalarning yig'i-zari har qanday kishining yuragini ezidi. Ota-ona mehrida xushal-xuram o'sib yetilish huquqi Xitoy tajovuzchilari tomonidan mahrum qilingan bolalarning zalda qo'yib berilgan o'yinchoqlarga muqaramasdan o'ksib yig'lashlari kishini qattiq cho'chitdi. Hong Kongda namoyishchilarning soqchilarga qarshi bomba ishlatganligi ilgari surildi. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Xitoyning Hong Kong alohida ma'muriy rayonida bir necha oydan buyon davomlashayotgan namoyishda 13 oktyabr tunji qatim soqchilarga yerlik usulda yasab elingan va Iroqdan boshqariladigan tizginaklik bomba bilan hujum qilinganligi ilgari surildi. Soqchilarning bomba cho'vish atriti mas'ullaridan Chin Chiyu axborot e'lon qilish yig'ini chaqirib, yakshanba kuni o'tkazilgan namoyish jarayonida soqchilarga yerlik usulda yasab elingan va Iroqdan boshqariladigan tizginaklik bomba bilan hujum qilinganligini bildirdi. Chinchiyu hujumda odam o'lish yoki yordar bo'lish voqeasi ko'rilmaganligini ta'kidlab, cho'ng ko'chada portlagan bombaning intayin kuchli ekanligini uqtirdi. Chinchiyu yana namoyishchilarning portlatqich bomba ishlatishini terrorlik faoliyatlarga o'xshatdi va bu qatimqi portlashning yaqindan buyon hukumatga qarshi avj olgan namoyishlarning zo'ravonlikqa aylanganligining pakiti bo'lganligini bildirdi. Muavin soqchi mudiri Tangping Kyoongmu axborot e'lon qilish yig'ini chaqirib, portlatqichning soqchi avtomobildan 2 metr yiroqlikda portlaganligini, soqchilarning hujum nishoni qilingan bo'lishi mumkinligini bildirdi. U yana namoyishlarda tunji qatim portlatqich bomba ishlatilganligini qayd qildi. Kuzatuvchilar Xitoy doiralarining namoyishchilarni qaralash va ularni qattiq bostirish uchun bu xildagi bahonalarni o'ydirib chiqqan bo'lishi mumkinligini ilgari surmoqda. Xitoyda yoshlarning internet orqali video ko'rishiga cheklama qo'yildi. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Xitoy internet boshqarish idorasi e'lon qilgan bayonotda naqmaydan video tarqatish beradigan tor munbarlarida yoshlarning oz vaqt o'tkazishini ishga oshirish maqsadida ko'rish vaqti va mazmuniga cheklama qo'yilganligi bildirildi. Xitoyning eng nufuzli video tarqatish munbiri Soho Video va Baidu Video qatorliq jami 53 tarqatish munbiri iste'molchi iltimoslari ko'rsatkichiga yoshlar uchun maxsus bat tayyorlaydigan bo'ldi. Yoshlarning bu batga kech soat 22 da yoki atgan soat 6 da kirishi cheklandi. Kuniga eng ko'p 40 minut video ko'ra oladi. Belgilangan vaqt to'lgan hamon munbar bilan internet aloqasi uzib etiladi. Buningdan boshqa yana yoshlarning video ko'rish munbarlarida internet cho'lponlarga xususiy uchur yo'llashi, inkos yozishi va ularni hashtag bilan qo'shib olishi man'iy qilindi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shunday qilib bugungi xabarimiz mush yerda oxirlashdi. Atki xabarimizni ko'rishgacha sizlarni Janobiy Allohga topshiramiz. Shunday qilib programma oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.